Butun yurtimiz bo'ylab shahar va tumanlar, mahallayu qishloqlarda, korxona tashkilotlar, ta'lim-tarbiya maskanlarida olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiori ostida bayram tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 65-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Maktab hovlisi bayramona bezatildi. Tadbirda o'quvchilar bahor va Navro'z haqida qo'shiq va raqslar ijro etishdi. Varak, tosh ko'tarish, turnikda tortinish, arqon tortish kabi milliy musobaqalar o'tkazildi. G'olib o'quvchilar maktab ma'muriyatining esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirildilar. Shu bahor ayyomining mana shu Navro'z saylida biz maktabimiz jamoasi bilan Sumalak sayli tashkil etganmiz. Meni o'zim shu maktabda ilk qadamimni shu maktabda bilim olib boshlaganman. Oliy o'quv yurtini tamomlagandan keyin shu maktabda qadrdon o'qituvchilarimiz safida birgalikda ishlash nasib etdi. Tadbirga taklif qilingan nafaqadagi faxriy ustozlar, ota-onalar, maktabda faoliyat yuritayotgan fidoi ustozlar hamda texnik xodimlar, mahalla faollariga Navro'z bayrami sovg'alarini taqdim qilindi. Maktab hovlisi doshqozonlarda sumalaklar qaynatildi. Navro'zga bag'ishlangan bayram tadbiri ana shunday ko'tarinki ruhda o'tkazildi.